Madera Tower'dagi obyektimiz, o'rtoqlar. Videoni o'tkazib yubormanglar. Hozir men sizlarga videoni oxirida bitta zo'r joy ko'rsataman. Xo'p, sayqallarni ko'rishinglar mumkin. Bitta layk bosib qo'yasizlar. Shu zonaga mana bunaqa membranalar qilganmiz, chunki bu yerda taxta poliyda membrana qilib, xolisi xullas qilyapmiz-da. Gap kelmayapti. Bu yoqda mana sayqallarni ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda bambukovый paneldan ijod qilishayotgan ekan. Shu yerga chiqyapti. Bu yoqda endi showroom. Showroom bo'lyapti. Aytgancha, bu yerda avtoizolyatsiyaga ishlatilayotgan ekan. Bitta layk bosib qo'yasiz avtoizolyatsiyasiga. Xo'p, endi pastga tushamiz, ketdik. Mana pushiga lekin bitta layk bosmasanglar bo'lmaydi, boru. Aynaqa sharoitda qilib berishibdi, Alloh rozi bo'lsin. Bu yoqda mana ijodni yomoni, endi oxirigacha ko'rsatolmayman. Buni отдельный bitta post qilamiz, o'rtoqlar. Отдельный bitta post qilamiz buni. Bitta, xudo xolisi, bitirib oldik. Post qilamiz inshaalloh. Свет lar yongandan keyin.